Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda joylarda targ'ibot va tashviqot tadbirlari tashkil qilinmoqda. Tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholi vakillarini hushyorlik va ogohlikka chorlashdan iboratdir. Andijon shahar hududida aholiga xizmat ko'rsatayotgan haydovchilarga nisbatan haqli e'tirozlar soni tobora ortib ketdi. Bunga asosiy sabab yo'l kira narxlarining belgilangan me'yordan oshib ketganligidir. Ushbu holatni oldini olish maqsadida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda nazorat tadbirlari olib borildi. Sanki şehir içinde. Ha? Şehir içinde ne iş buyuruyorsunuz? Bu ola sanki. Yol uçumuzdan. Şehir içinde belgilenen nah var, çıkıp düşüş mü iso? Bilasa? Çıkıp düşüş. Ha, çıkıp düşüş. Ne iş buyuruyorsun? Ne iş pul olas? Yol kira. Ha, çıkıp düşüş geldi ya. Olan mı? Çıkıp belgilenen nah boyu çoğulasa? O nah ne onu ordu mu? Olur. Onu eke. Sizlerge, eke, prezidentimiz 59. karar gelse olsa, eke, şehir içinde ben onu avtobuslarga yo'l berilgan ekan, sizlar mumkin emas o'z 33 yo'nalishda yurishinglar. Taqiqlangan. Bo'lsa, jamoat transportini rivojlantirish bo'yicha. Aka, mana ogohlantirib aytayapman. Assalomu alaykum. Avtomobil transporti nazorat Andijon viloyat hududiy bo'lim bosh o'rinbosari va men Sarvar bo'laman. Menga litsenziya yo'l varaqalaringizni berasiz. Nechun qatnayapsizlar yo'l kirani? Nimaga unaqa yo'lgina sunuvlarni oshirib, bunaqa narxlar qo'yib oldinglar. Nimaga? Nima sababdan, nimaga asoslanib oshirib oldingiz? Nimaga asoslanib 8 ming so'm, 6 ming so'm qilib yozib oldingiz? Sabab? Xo'p, ko'rmadim. Bizda ashyonta olyapsiz-da. Xo'p. 59 sonlik qaror bor. Xo'p. Jamoat transportini rivojlantirish maqsadida olingan bu qarorda siz yo'nalishni yurishingiz kerak emas, bilasizmi? Avtobus jamoat transporti yo'nalishi. Yani ben aytayapman sizga, bu yo'nalishda 394 yo'nalishida jamoat transporti, ya'ni avtobus harakatlanadi. Sizlar emas. Nechta puldan yo'l haqi beryapsizlar? 5000. Olib bering, narxiga oshirgan, olib bering. Kechagiga oling sizga hozir bayonnoma tuziladi, yo'l kira sunuvlarni oshirganlik to'g'risida uyushmangizga taqdimnoma chiqadi, xo'p? Kechagiga olasiz. Andijon shahrida yo'l kirani sunuviy ravishda oshirganlik to'g'risida fuqarolarimizdan murojaatlar kelib tushmoqda. Shu murojaatlarga asosan bugun qo'shma reyd tadbirlari o'tkazilib, Alisher Navoiy, O'zbekiston, Fitrat ko'chalarida reyd tadbirlarini olib bordik. Shu munosabat bilan reyd davomida aniqlangan yo'l haqini sunuviy ravishda oshirgan 26 nafar haydovchiga ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, haydovchilarga yo'l kirani sunuviy ravishda oshirmaslik ishlari tushuntirib borildi.